Sariosiyo tuman hokimligida tuman hokimi Abduqodir Donayev, tuman hokimi o'rinbosari, tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi boshlig'i, jurnalist va blogerlar ishtirokida maktabgacha ta'lim sohasida olib borilayotgan ishlar hamda bolalar qamrovini oshirish maqsadida barpo etilayotgan yangi maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavzusida ochiq muloqot bo'lib o'tdi. Jarayonlar hozirgi lavhada. Ochiq muloqotda tuman hokimi va tuman hokimi o'rinbosari tomonidan maktabgacha ta'lim tizimida olib borilayotgan ishlar va bu sohada amalga oshirilishi ko'zda tutilgan rejalar xususida to'xtalib o'tildi. Xususan Sariosiyo tumanida jami 168 ta davlat va nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyati yo'lga qo'yilib, 12382 nafar bola qamrab olingan holda qamrov foizi 61.9% ni tashkil etadi. 2023 yil yakunida esa ushbu ko'rsatkich 14.997, ya'ni 74.9% ga ko'tarish rejalashtirilgan. Ochiq muloqot yakunida ishtirokchilar mavzu yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi. Maktab va bog'chalar 3 ta sustundan tashkil topadi. Birinchisi maktablarda farovonlik. Farovonlikni yo'lga qo'yish maktabgacha va maktablarda. Ikkinchisi samarali tizim. Uchinchisi esa shaffoflik. Bu hammaga ma'lum, shaffoflik degani bu o'sha ta'lim sohasida yuritilayotgan, o'sha bitta jamoa bo'lib ishlayotganlar hammasi bir-biridan xabardor bo'lishi kerak. Bu yerda yashirin narsa bo'lmasligi kerak. Shundan so'ng ommaviy axborot vositalari xodimlari tumanda joylashgan 150 o'ringa mo'ljallangan 22 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga tashrif buyurib, bolalarga yaratilgan qulayliklar bilan tanishdi. 3 539 149 000 so'm mablag' evaziga yangi ko'rinish kasb etgan maktabgacha ta'lim tashkiloti 2022 yilda yangi yil arafasida foydalanishga topshirilgan. Mazkur muassasada zarur jihozlar, musiqa zali, oshxona, shinam, yotoqxona va o'yin maydonchalari mavjud bo'lib, ushbu maskanda kichkintoylarning ma'naviy dunyosini boyitish, jismonan sog'lom qilib tarbiyalash, barkamol avlod sifatida ulg'aytirish uchun zarur barcha sharoitlar yaratilgan. O'g'loy Mingboy va Abdurahmon Islomov, Zaminovayn axborot tahliliy dastur uchun ishonch.